Assalomu alaykum, kuzatuvchilar. Yana bolalar davom etib turibdi shiferni. Mana urib boshlabdilar. Xudo xohlasa, chotib bo'ldilar. Yegani bo'ldi. Avariygisi bo'ldi. Polni boylangan hamma yerlari, o'ralari bitgan. Karush ham o'rdingizlarmi? Karush ham o'rilibdi men ta'sirlarini. Bu yondan o'rdingizlarmi? Yo'q, o'zi o'rilgan. Yo'q, o'zi toza o'rdilar uni. Bir ko'na shifer bu. Ava, ko'na shifer edi bu yer. Shunday ahvolga kelibdi bu yer. Do'ranjon, Otajon urib yotibdilar bu yerda. Unda bichkam qopti yuqorida. Bo'lsa aytaverasizlar. Ava, shunday xizmatlar bo'lsa, murojaat etasizlar. Eldi tarafida hali yon tarafda Bektur do'stlar yuribdi. Mana o'zini stoykalarına beton quyib tayyorlab. Tep-tekis hammalari. Ajoyib. Gap yo'q. Gap yo'q bolalar, ha? Ava. Qo'yib bo'ldik. Eyvah. 7000 qoldi. Bir zaman kutib ham o'tirdik. 6 turba 7000 qoldi. Yan taraf eldi. Mana shu yerda to'xtadi. Uyda ham shifer bor. Uyda ham shifer bor. To'g'risida. Bu ham bir taraflama bo'lib turaveradi u. Bor. Bu yer ham bir taraflama, u yer ham bir taraflama. Qaysi yer? U shu. Ha, uzoqdan aves beraman. Ova. Ha. O'zbekiston bo'ladi. Ha, biroz ish bor ekan bizlarda. Kuzatib boraverasizlar, bolalar xizmatda. Shunday ishlaringiz bo'lsa, murojaat etaverasizlar. Kelishib kisalaringiz ko'taradigan yerine kelib ishlayveradilar. Eldan chiqish yo'q. Arzon etsalar arzon etadilar. Davronjon tahsilni tashlab yuribdi el xizmatida. Sog' bo'lasizlar.